Shaharni odamlari. Bo'pti, yaxshi o'tir. Qaytishda magazinga kirib o'tdi, uyda bozoringlar qolmabdi. Xo'p. Xo'p, unda yaxshi ishlab keling. Qishloqda odamlari boshqachada. Bir qop kartoshka, sabzini sarig'idan oling. Montiga go'sht desangiz, suvasiz joyidan beradi. Bo'pti, xo'p. Aytgan narxiga olmasdan talashib-talashib oling. Yaxshimisiz? Nima bo'ldi? Mazam bo'lmayapti. Keling, men o'tiring, men hozir скорый chaqiraman. Bo'l tezroq. Alo. Inqillormasdan turing o'rningizdan, mollarga qarang. Sal shabada bo'lishiga ela yotib olaverasiz. Sizga qaraymi, bolalarga qaraymi, mollarga qaraymi? Va rostdan xotin maza bo'lmayapti. Bo'pti, turing o'rningizdan. Molani olib 07 ni dirsillatib keling. O'zing tushungan xotinsan. Ber. Men keldim, ozroq telefonimni o'ynab darsim qilaman. Xo'p, kamroq o'yna. Qayerda yuribsan? Maktabda. Nechada tugash kerak? Birda. Soat necha bo'ldi? Bilmayman. Maki. Yo urasiz. Yo'q, urmayman Maki. Yo urasiz. Mayoqqa kel. Kiyimingni qara, men senlarga tayyor malayman-da. Ya, tashlayman, nima bo'lyapti? Aralashmang. Xo'p.